O'zbekiston mustaqillikka erishgach 1993-yil Osiyo futbol konfederatsiyasi 1994-yil FIFA'ga teng huquqli a'zo sifatida tan olindi. O'zbekiston terma jamoasining xalqaro maydondagi ilk katta musobaqasi Osiyo o'yinlari bo'ldi. Yaponiyaning Xirosima shahri mezbonligida o'tgan musobaqaga termamizni Rustam Akramov olib borganda, o'shanda guruhda Saudiya Arabistoni, Malayziya, Gonkong va Tailand kabi 4 jamoa ham ishonchli hisoblarda mag'lub etilgan. Misol uchun O'zbekiston Saudiya Arabistonidan 4-1 hisobda ustun kelgan. Chorak finalda Turkmaniston, yarim finalda Janubiy Koreya mag'lub etildi. Finalda O'zbekiston terma jamoasiga Xitoylik futbolchilar raqiblik qilishdi. O'shanda Shikvirin, Lebedev, Abduraimov va Maqsudovning gollari evaziga vakillarimiz 4-2 hisobda zafar quchishgandi. Bu o'zbek futbolining xalqaro maydondagi ilk g'alabasi edi. O'shanda darvozamizni Yuriy Shekin qo'riqlagan. Shuningdek, Fevzi Davletov, Andrey Fyodorov, Mirjalol Qosimov, Farhod Magomedov, Ilhom Sharipov, Ilhom Marfaliyev, Sergey Lebedev, Igor Shikvirin, Azamat Abduraimov, Shuhrat Maqsudov, Abdusamad Dormanov, Ulug'bek Ro'zimov va Aleksandr Tixonov yurtimiz sharafini munosib himoya qilishdi. Bu Yevrofutbol havosidan nafas olgan terma jamoamizning Osiyodagi ilk katta g'alabasi edi.